Ayz obunachilarimiz, barchaga salom, Alohida Kredit Asia, sizlar bilan Abbosxo'ja. Ko'pchilik obunachilarimiz tomonidan budjet bo'lgan, lekin asosiy kamerasi juda ham yaxshi va texnik parametrlari ham kuchli bo'lgan smartfonlarni video sharhini so'ragan edilar. Biz esa ularga labbay deya javob bera. Bugun sizlar bilan Oppo kompaniyasining A96 smartfonini to'liq video sharhini e'tiboringizga havola etamiz. Ishlab chiqaruvchining ta'kidlashicha, ushbu smartfon 50 megapiksellik kamera bilan jihozlangan va shu o'rinda zamonaviy bo'lgan o'yinlarni ham qotmasdan bemalol ko'taradi deb aytishyapti. Keling, ushbu smartfonning to'liq texnik imkoniyatlari, afzalliklari va kamchiliklarini bosqichma-bosqich ko'rib chiqamiz. Boshladik. Dastlab afzalliklarini sanab o'tsak, display 90 Hz yangilanish tezligi va yuqori aniqlikka ega. 50 megapiksellik obyektiv esa suratga olish vazifasini yaxshi bajaradi. Tez zaryadlash va reversiv quvvat olishni qo'llab-quvvatlaydigan katta batareya. Foydalanish oson, barmoq izi skaneri esa yon qismida joylashgan, namlikni himoya qilish xususiyatiga ega. Kamchiliklarini ham sanab o'tamiz. Kamera ultra keng burchakli makro qismidan mahrum bo'lgan. Virtual giroskop esa nyuanslar bilan ishlaydi. Dizayn va display. Display matritsasi uchun IPS'dan foydalanilgan, hajmi esa 6159 dyum. Piksellar ruxsati 1080x2412. Tomonlarga nisbati esa 20:9. Piksellar zichligi 401 dpi ni tashkil etadi. Yangilanish tezligi esa 90 Hz maksimal da'vo qilingan. Yorqinlik 480 nits. HDR ni qo'llab-quvvatlaydi. Bundan tashqari display himoyasi uchun temperli shishadan foydalanilgan. Ekranning tanaga nisbati 84% ni tashkil etadi. Dizayn haqida to'xtaladigan bo'lsak, smartfon o'z sinfidagi va qiymat jihatlama eng sifatli mahsulotlardan tayyorlangan. Balandligi 164.4, kengligi 75.7, qalinligi esa 8.4 mm tashkil etadi. Og'irligi esa 191 gram. Sovuq o'tkazmasligi uchun IPX4 texnologiyasidan foydalanilgan. Orqa panel hamda ramka materiallari plastikdan tayyorlangan. Ushbu smartfonni qora va moviy ranglarda xarid qilishingiz mumkin. Barmoq izi skaneri esa yon qismidagi tugmada joylashtirilgan. Ekranning tanaga foizdan nisbati 84% tashkil etadi. Protsessor uchun Snapdragon 684G hamda asosiy xotira va operativ xotira. Oppo A96 smartfoni uchun Snapdragon 680 chipsetidan foydalanilgan. Maksimal ishlash chastotasi esa 2400 MHz ni tashkil etadi. CPU'da yadrolar soni esa 8 ta, ya'ni 4+4. Arxitekturasiga shu o'rinda to'xtalib o'tamiz. 1.9 GHz li chastotada, ya'ni 4 yadroda Cortex A53 bo'lsa, qolgan ikkinchi qismida 2.4 GHz li chastotada Cortex A73. Tranzistor o'lchamlari esa 6 nanometr. Grafika uchun Adreno 610 dan foydalanilgan. Uning chastotasi esa 1114 MHz ni tashkil etadi. Ekranda ko'rib turganingizdek, hozirgi kundagi zamonaviy deb hisoblangan o'yinlar, misol uchun PUBG, Legion, Asphalt 9 va boshqa o'yinlarni biz test qilib ko'rdik. Smartfon albatta boshqa flagman modellar bilan solishtirganda yoki bundan kuchliroq smartfonlarda o'rnatiladigan, misol uchun Snapdragon 695 yoki 778G bilan solishtirganda FPS nisbatan kamroq. Lekin narxini hisobga olsak, ushbu smartfonni va texnik parametrlarini ajoyib natijalarini ko'rsatib beryapti. O'zingiz ko'rishingiz mumkin. Aytgancha, operativ xotirasi Oppo A96 da 8 GB DDR4, xotira chastotasi esa 2133 MHz ni tashkil etadi. Kanallar soni esa 2 ta. Asosiy xotirasi 128 GB dan 256 GB tashkil etadi. Ana endi smartfonning eng asosiy qismlaridan biri bo'lgan kameralar haqida suhbatlashsak, Oppo A96 smartfoni yordamida biz
bir qancha sifatli bo'lgan surat va videolarni oldik. Natijalarni o'zingiz ekranda ko'rishingiz mumkin. Mavzuga qaytadigan bo'lsak, ushbu smartfonning asosiy kamera matritsasi 50 megapikselni tashkil etadi. Bundan tashqari raqamli kattalashtirish va LED yoritgich bilan jihozlangan. Bundan tashqari raqamli barqarorlashtirish ham mavjud, ya'ni stabilizatsiyasi ham bor. Biroq kamchiliklari ham shu o'rinda yetarli. Misol uchun 8K da yoki 4K da video yozib olish afsuski mavjud emas. Umumiy natijalarni o'zingiz ko'rayotgan bo'lsangiz, xafa bo'lishga yoki kayfiyatni tushirishga o'rin yo'q. Sababi narx jihatlama va o'z sinfidagi boshqa smartfonlar bilan taqqoslashtiradigan bo'lsangiz, natijalar ancha quvonarli. Albatta o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Ana endi kameralar haqida ham ma'lumotlarni taqdim etishda davom etadigan bo'lsak, yuqorida aytilgandek, asosiy obyektiv 50 megapiksel, diafragmasi esa 1.8, fokus uzunligi esa 27 mm ni tashkil etadi. Bundan tashqari avtofokus ham mavjud. Ana endi ikkinchi kamera 2 megapikselli, ya'ni parvoz linzasi 2 megapikselni tashkil etadi. Diafragmasi esa 2.4. Qo'shimcha imkoniyatlaridan bokeh effekti va pro rejimlarini ham qo'llab-quvvatlaydi. Bu esa albatta quvonarli darajadagi kontentlarni suratga va videoga olishga ancha ko'maklashadi. Shu o'rinda selfie kamera bilan ham tanishtirib o'tsak, megapiksellar soni 16 ta, diafragmasi 2.0, fokus uzunligi esa 26 mm tashkil etadi. Video o'lchamlari esa 1080, ya'ni Full HD ruxsatida video yozib olish imkoniyatlari mavjud. Batareya, samaradorlik va umumiy xulosa. Oppo A96 smartfoni juda ham barakali bo'lgan 5000 mAh soatga ega bo'lgan batareya va 33 wattgacha bo'lgan tezkor quvvat olish adaptari bilan jihozlangan. Bundan tashqari reversiv quvvat olishni ham qo'llab-quvvatlaydi. Bundan tashqari ushbu smartfon 26 daqiqada 50% gacha, 1 soat 15 daqiqada esa 100% gacha to'liq quvvat oladi. Aziz obunachilarimiz, o'ylaymizki, bugungi video lavhasi sizga foydali bo'ldi. Yangi video lavhalarini o'tkazib yubormaslik uchun esa obuna bo'lishni unutmang. Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. O'zingizni esa ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.